Assalomu alaykum hammaga. Biz зажим klassik modelimizni турецкий Crazy Horse кожа dan ishlab chiqardik. Bu modelimizni Crazy Horse'dan yasamaysiz deganlar rosa ko'p edi. Videoga olmasimizdan oldin qora rangidan уже sotuv boshlandi. Bemalol заказ bersangiz bo'ladi. Har bitta karta soladigan отсек iga ikkitadan karta sig'adi. Biz bu yerga bitta soldik. Bu yoqda bitta. Bu yoqda ikkita ichki qismida. Bu yoqda yana ikkita. И 30 ta kupyura bemalol o'zini ichiga oladi. Ixcham qo'lda, juda ham богатый narsa. Undan tashqari bu modelimizning har xil ranglardan bor. Hammasi турецкий Crazy Horse. Кожа sini usti o'zini moyida обработка bo'ladi. Undan tashqari chetlari японский kremda, японский Takanoli degan kremni o'zini rangiga qarab обработка qilamiz. И sifati juda ham местный кожа dan ancha farq qiladi. Jigarrang rangidan bor. Ko'k rangidan bor. Yashil rangidan bor. Och jigarrang rangidan bor. Qizil rangidan bor. И фиолетовый rangidan ham qo'shganmiz. Bular hammasi турецкий Crazy Horse кожа si. Bu modelimizni qora, undan tashqari shuncha xil ranglardan bor. Bemalol заказ ga direktga o'tiraverasizlar.